İctimai tarmoqlarda Zomin tumanidagi mushlashuv nomi ostida video tarqaldi. Ma'lumotlarga ko'ra, janjalga ayol kishi boshchilik qilgan. Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi holatga rasmiy munosabat bildirdi. Mushlashuvning kelib chiqish sababi haqida navbatdagi lavhada tanishasiz. Tasvirlardagi janjal shu yilning 21-yanvar kuni taxminan kechki soat 9:00 atrofida Zomin tumanining Dashtobod shaharchasida sodir bo'lgan. Ma'lum bo'lishicha Dashtobod shaharchasining O'zbekiston mahallasida joylashgan ovqatlanish shoxobchasida bir necha kishilar janjallashgan. Kelishmovchilikka Beruniy mahallasida yashovchi 3 fuqaroning yeyilgan taom uchun haq to'lamaganligi sabab bo'lgan. Ma'lumotlarga ko'ra, janjalda ayol kishi ham bo'lgan. Kelishmovchilikka Beruniy mahallasida yashovchi 3 nafar fuqarolarning yeyilgan taom uchun haq to'lamaganliklari sabab bo'lgan. Shu kuniyoq ayrim jabrlanuvchilar shifoxonada tibbiy yordam olgan. Ayni paytda holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv o'tkazilmoqda. Qonunbuzarlarga nisbatan albatta tegishli tartibda chora ko'riladi.